Rossiya va Ukraina tomonlari kesishayotgan hududlarda harbiylar ahvoli og'riqliligicha qolmoqda. Turkiya jarayonga uzoq vaqt to'sqinlik qilmaydi. Shvetsiya va Finlyandiya 2023-yilda NATOga qo'shiladimi? Xitoy koronavirusga nisbatan nol bardoshlilik siyosatini norozilik aksiyalari sababli to'xtatdi. Buning yomon natijalari esa sir tutilmoqda. Huquqiy eksperiment sifatida joriy etilayotgan mahalla byudjeti aholiga qanday foyda olib keladi? Assalomu alaykum. Kun yakunida Daryo o'z jamoasi bugunning eng muhim voqealaridan sizlarni xabardor etadi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy video murojaatida Donbasdagi vaziyat harbiylar uchun hali ham og'irligicha qolayotganini aytdi. Bakhmut, Kremeniya va Donbasdagi boshqa hududlar hozir maksimal kuch va konsentratsiyani talab qilmoqda. U yerda ahvol qiyin, og'riqli degan Ukraina prezidenti. Bakhmut Donetskdan 60 km shimolda joylashgan. Rossiya mudofaa vazirligi va Donetsk xalq respublikasi rasmiylari dekabr oyi boshidan beri shahar hududidagi hujumlar haqida xabar berib kelmoqda. Avvalroq Zelenskiy Bakhmutdagi janglarni mamlakat qurol kuchlari uchun qaynoq va eng og'riqli janglardan biri sifatida baholagandi. 20-dekabr kuni prezident shaharga tashrif buyurib, uni mudofaa qilayotgan Ukraina harbiylari bilan uchrashdi. Kremeniya shahri Severodonetsk viloyatida, Lugansk xalq respublikasi g'arbida joylashgan. Ushbu hudud yaqinida bir necha oydan beri janglar davom etmoqda. Shvetsiya va Finlyandiya 2023-yil oxirigacha NATOga a'zo bo'ladi. Bu haqda Shimoliy Atlantika alyansi bosh kotibi Jens Stoltenberg ma'lum qildi. Shu bilan birga NATO bosh kotibi aniq sanalarni aytmadi, biroq uning fikricha Turkiya jarayonga uzoq vaqt to'sqinlik qilmaydi va bu ikki mamlakatning NATOga qo'shilish protokollarini ratifikatsiya qiladi. Shvetsiya tashqi ishlar vaziri Tobias Billström 21-22 dekabr kunlari Anqaraga tashrif buyurib, Turkiya tashqi ishlar vaziri Mevlut Çavuşoğlu bilan uchrashgandi. Eslatib o'tamiz, 19-dekabr kuni Shvetsiya Oliy sudi jurnalist Bulent Kennesning Turkiyaga ekstraditsiyasini to'xtatgan. Çavuşoğlu bu qarorni o'ta salbiy deb atagan. Jurnalist va kurd ishchilar partiyasiga aloqador shaxslarning ekstraditsiya qilinishi Shvetsiyaning NATOga a'zo bo'lishini tasdiqlash bo'yicha Turkiya talablaridan biri hisoblanadi. Ayni vaziyatda Çavuşoğlu Shvetsiya tashqi ishlar vaziri bilan o'tkazgan matbuot anjumanida Shvetsiya hali kelishuvlarning yarmini ham bajarmaganini aytgan. Xitoy 8 yanvardan boshlab mamlakatga kirib keluvchilar uchun karantinni bekor qiladi. Bu haqda Reuters Xitoy Xalq Respublikasi Sog'liqni saqlash milliy komissiyasiga tayanib xabar beradi. Xitoy qariyb 3 yil mobaynida koronavirusga nisbatan nol bardoshlilik siyosatiga amal qilib, aholi uchun qat'iy cheklov choralarini, shu jumladan ommaviy lockdownlarni saqlab keldi. 2022 yil noyabrida bu katta ko'lamli norozilik aksiyalarini keltirib chiqardi. Shundan keyin Xitoy hukumati koronavirusga qarshi choralarni bekor qila boshladi. Cheklovlarning yumshatilishi aftidan kasallanish holatlari keskin ko'payishiga olib keldi. 20-dekabr kunining o'zida 37 million kishi, dekabr boshidan buyon esa 250 million kishi koronavirusga chalindi deb yozadi Bloomberg 23-dekabr kuni Sog'liqni saqlash milliy komissiyasi yopiq majlisida aytilgan ma'lumotlarga tayanib. 25-dekabrdan boshlab komissiya koronavirus bo'yicha kunlik ma'lumotlarni e'lon qilishni to'xtatdi. Ular 2020 yil yanvaridan buyon har kuni e'lon qilinib kelardi. U yerda raqamlar juda kichraytirilgan deb hisoblanardi. Masalan, 20-dekabr kuni ma'lumotnomada koronavirusga chalinish bilan bog'liq bor yo'g'i 3000 ta yangi holat haqida aytilgan. Bloomberg versiyasiga ko'ra 37 million ta holat aniqlangan. Ayni paytda Bloomberg tahlillariga ko'ra Xitoyda koronavirusning joriy to'lqini yanvar oyida eng cho'qqisiga chiqadi. O'zbekistonda soliqlarni undirish ko'rsatkichi past bo'lgan hududlarda mahalla byudjeti tizimi huquqiy eksperiment sifatida joriy etiladi. Bu haqda mahalla byudjeti tizimini joriy etish orqali mahallalarning moliyaviy imkoniyatini yanada kengaytirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarorida belgilandi. Mazkur tumanlarda mol-mulk va yer solig'i bo'yicha undirilgan mablag'larning 10% hisobot oydan keyingi oyning 10-sanasigacha tuman byudjetlari orqali tegishli jamg'armalarga yo'naltiriladi. 2023 yil 1 martgacha mol-mulk va yer solig'i bo'yicha hisoblangan to'langan mablag'lar va soliq qarzdorliklari to'g'risidagi ma'lumotlardan mahallalar real vaqt rejimida foydalanish imkoniyati yaratiladi. O'z o'rnida mahalla byudjeti tizimi asosida shakllantirilgan mablag'lar fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari to'g'risidagi qonunga muvofiq fuqarolar yig'ini kengashi tomonidan boshqariladi. Siz bilan Daryo kundaligida Oysanam G'ulomjonova bo'ldi. Bizni ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatib boring.